2018 yil 19 fevralda o'zbekiston respublikasi prezidentini pf 5349 sonli farmoni ya'ni axborot texnologiyalari va kommunikatsiyalari sohasini yanada takomillashtirish chora tadbirlari to'g'risidagi 5349 uch farmoniga ko'ra davlat organlari va boshqa byudjet tashkilotlarida ishlovchi ya'ni shu axborot texnologiyalari sohasini hamda kommunikatsiyalari sohasini joriy etish hamda rivojlantirishga mas'ul bo'lgan ya'ni o'sha it sohasi xodimlariga demak lavozim maoshini yuz foizdan kam bo'lmagan miqdorda ustama to'lanishi belgilangan e'tibor qiling yuz foizgacha demayapman yuz foizdan kam bo'lmagan miqdorda endi muammo nimada edi mana shu ikki ming o'n sakkizinchi yil farmon chiqqanda farmonda demak yettinchi g kichik bandida ustama qaysi mablag'lar hisobidan qoplanishi haqida aytilmagan edi shuning uchun ham amaliyotda ochig'ini tan olishimiz kerak bu farmonni ijrosi ta'minlanmadi it sohasi xodimlariga ustamalar to'lanmadi nimaga desa manba ko'rsatilmagan qaysi manba hisobidan to'lanishi shuning uchun ham mana ikki ming yigirma ikkinchi yilda o'zbekiston respublikasi prezidentinin bir yuz to'qson to'rtinchi sonli farmoni bilan ellik uch qirq to'qqiz sonli farmonda g kichik bandiga o'zgartirish kiritildida endi mana shu ustamalar ya'ni lavozim maoshini yuz foizdan kam bo'lmagan ustamalar demak davlat byudjeti mablag'lari hisobidan agar byudjetdan mablag' ajratilmagan bo'lsa tashkilotni byudjetdan tashqari mablag'lari hisobidan to'lanishi belgilab qo'yildi bu bo'yicha sud amaliyoti ham bo'ldi mana it sohasi vakillari mana sudda yutib ham chiqishdi albatta xodim foydasiga nimaga chunki farmonda aniq tiniq yozib qo'yilgan demak albatta bu to'lanishi shart agar to'lanmagan bo'lsa bemalol huquqlaringizni talab qilib avvalo ish beruvchiga chiqing tushuntiring farmonni ko'rsating mana farmonda demak mana shu davlat organlari hamda byudjet tashkilotida ishlovchi axborot texnologiyalari hamda kommunikatsiyalar sohasini rivojlantirishga mas'ul bo'lgan xodimlarga bu ustamalar to'lanishi shart ekan agar to'lanmasa mana sudga beramiz sud amaliyotida mana oddiy misol o'sha shayxontohur fuqarolik ishlari bo'yicha tumanlararo sudda mana sud bo'ldi mana it sohasi xodimlariga foydasiga hal bo'ldi mana to'lab berildi undan ko'ra tinchgina mana ish beruvchilarga bizni tavsiyamiz tinchgina to'lab bering agar xodim sudga beradigan bo'lsa aniq yutib chiqadi davlat bojini ham to'laysiz xodimga ma'naviy ziyon so'ragan bo'lsa ma'naviy ziyonni ham sizga yanada qimmatga tushadi undan ko'ra tinchgina mana farmonda aniq tiniq yozib qo'yilgan mana asosi bilan aytdim ellik uch qirq to'qqiz ikki ming yigirma ikkinchi yilda mana bir yuz to'qson to'rtinchi son farmon bilan o'sha şey, g kichik bankka alohida o'zgartirish ham kiritildi mana aynan qaysi mablag'lar hisobidan to'lanish masalasi ham ko'rsatib o'tildi